She'riyat ixlosmandlarga kamina Nuromad Imomovdan alangali salom. Navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Topolmay baliq ko'lmakdan yemak, sigirni ema boshlabdi demak. Og'ir damda hatto jonzotlar qarang, bir-birin qo'llab berarkan ko'mak. Qochmayapti sigir qarang qizg'onib, yemayapti baliq to'yguncha qonib. Ming afsus ba'zi bir inson bolasi zurriyodidan ham ketmoqda tonib. Ongi shuur bermagan ularga xoliq, mehrsizmas ammo sigir va baliq. Tuqqan bolasidan mehrin qizg'ongan ba'zilar kasmikan, eyvoh shunchalik. Topolmay baliq ko'lmakdan yemak, sigirni ema boshlabdi demak. Og'ir damda hatto jonzotlar qarang, bir-birin qo'llab berarkan ko'mak. Nuromad Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.